Azizlar, bugun ikkalamiz romantik. Beringchi telefoningizni. 200 ming beraman. Telefoningizni bering menga. 50 dollar qo'shib beraman. Bersa menga telefoningizni bering. 50 dollar qo'shib berdim. Kimdan keldi SMS? Menga telefon 100 dollar qo'shdim. Menga telefoningiz, kimdan keldi SMS? Ko'rmay qo'ya qoling, mana 150 yana 200 ming so'm bor. Dadasi, telefoningizni bering, iltimos. Uydan yana 200 dollar qo'shib beraman. Asabim buzilyapti, telefoningizni bering deyapman man sizga. 300 dollar bo'lyapti ya. Menga bir tiyiningiz kerak emas, telefonni bering dedim sizga. Bir kerak emasmi? Bir tiyin kerak emas menga, telefonni bering. Hop, hop, hop. Mana. Muncha ekan, ha. 200? 200 mingingizni bering. Bir tiyin kerak emas edi, bir tiyin. Bering, 200 ming. Bitta SMSni shuncha pulga almashdi. Endi SMSni o'qib, lavina pasna sel kelishidan ehtiyot bo'lib yuravering. Muhabbatni.